do'st do'stga qanday bo'lish kerak marhamat rasulullohning do'stlariga bo'lgan munosabatini o'rganing bashariyat tarixida eng yaxshi odil do'st muhammad alayhissalom ekaniga amin bo'lasiz qo'shnilar qanday munosabatda bo'lishi kerak rasulullohga biz o'rganib u zotni qo'shnichilik hayotlarini o'rganaylik o'z Uz o'zidan tasdiq etamizki bashariyat bunchalik qo'shnichilikni uddalay olmasligini rasulullohchalik qo'shnichilik haqqini rioyasini qilgan inson yo'qligiga amin bo'lamiz ayolining oldida er qanday vafoli yor bo'lishi kerak farzandlariga qanday sadoqatli ota bo'lish kerak qavmi qarindoshga qanday sadoqat ko'rsatish kerak biz qaysi jihatdan mumtoz odamni izlasak ana o'sha mumtoz inson Rəsulullah sallallahu alayhi və sallam olub çıxadılar.